mana bugun rosa nima bo'ldiyu moda bo'lyaptiyu qayerga qarasangiz baxtli yashash sirlarini o'rgatamiz boy bo'lish sirlarini o'rgatamiz hayotingizni tizginli yashash formulasi bizda bor unday bor bunday bor uni qiling buni qiling motivatsiya beramiz deyaptida bularni hammasi nima bu uchun qilinadi bir insonga bu narsalarni bilishdan nima naf birgina naf bo'lishi mumkin bu ishlarni hammasini qilishdan naf halovat topish to'g'rimi qalban halovat topish chunki shu odam shunday deb o'ylaydi shu narsalarga erishsam yoki puli bo'lmagan odam pulim bo'lsa ishi bo'lmagan odam ishim bo'lsa Hmm, hayotida hali yo'lini topa olmayotgan odam yo'limni topsam baxtli bo'laman deb o'ylaydi halovatga erishaman deb o'ylaydi lekin u kitoblar u nimalar unga u narsani berganda masalan deylik omadli bir odam bizni ko ko'zimizda har ishi o'rnida har ishi joyida hayotda kerak bo'ladigan uyi oilasi mashinasi ishi puli yani men bugungi hamma uchun muhim bo'lgan narsalar hammasi yetarli shu odamda hammasi halovat bor deb o'ylash biroz g'arib keladida chunki qarasangiz bir odam yuz so'm pul topsa bir amallab uni ming so'm qiladi keyin uni yuz ming qiladi keyin butun harakati o'sha yuz mingni himoya qilishga yo'qotib qo'ymaslikka qaratiladi o'zi yo'qolib qoladi o'sha pulni yo'qotmaslik kerakda hayoti yo'qolib ketyapti lekin u o'sha pulni yo'qotmasligi kerak o'sha pul o'n foizga kamayib qolsa yigirma foizga dunyoni eng nomer birinchi raqamli baxtsiz odamga aylanib qoladida demak undamas ekan to'g'rimi halovat men hozir halovatni haqiqiy formulasini aytaman payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan deyarli ikki asr keyin hozirgi iroq hududlarida bog'dodda bir buyuk odam imom ahmad yashaganlar bir kuni safarga ketayotganda yo'lda manzillariga yetmasdan bir shaharda to'xtashga majbur bo'lib qolibdilar keyin o'sha shaharda bir masjidga kirib xufton namozini o'qib endi u paytni odamlari bugungilarga o'xshamaganda bo'lmasa imom ahmadni tanimagan odam bo'lmagan dovrog'i dunyoga doston bo'lgan odamlarda men imom ahmadman desa o'sha yerda ya'ni uni mehmon qiladiganlar boshiga ko'taradiganlar juda yam ko'p bo'lgan lekin odamlar shunaqa siniq odamlar bo'lishganda bir masjidga kirib xufton namozini o'qib o'sha yerda dam olib ertalab tong yorishsa yo'lga chiqaman yo'limda davom etaman deb tursa boyagi masjidda qorovul kelib qolib sen kimsan men bir musofirman yo' masjidda qolish mumkin emas nima qilyapsan bu yerda chiq masjiddan deb men musofirman xuftonni o'qidim bomdodni o'qib yo'limda davom etaman boshqa qoladigan joyim yo'q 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 masjidda qolish mumkin emas deb haydab endi masjidni ichidan chiqib masjidni hovlisiga chiqib bir burchakda o'tirsalar oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin yana yonlari kelib e sen hali ham bu yerda o'tiribsanmi men senga nima dedim chiq ey qayerqa boraman desa oyog'idan sudrab ko'chaga chiqarib tashladi yo'lni ro'parasida bir novvoy yigit yashar kan novvoylik qilarkan voqeaga guvoh bo'libdi va imom ahmadni yoniga kelib musafir ekansiz istasangiz meni yonimda qolishingiz mumkin ertalabgacha men baribir uxlamayman novvoyman non qilaman xamir qilaman novvoylar uxlamaydiyu kechasi bilan xamir qilib ertalab tongda odamlarga non pishirib berish kerak deb uyiga olib kiribdi boyagi yigit ajoyib yigit ekanda og'zidan zikr tushmas ekanda to'xtovsiz zikr qilar ekan unni solsa ham zikr qilar ekan suvni solsa ham zikr qilar ekan nonni mushlasa ham subhanalloh subhanalloh alhamdulillah alhamdulillah deb bir lahza zikrsiz turmas ekanda imom ahmad unday kuzatib turibdilarda bir, bir, bir savol bersam maylimi sizga savol bering bu zikr aytishni qachon o'rgangansiz men kichkinaligimdan shunaqaman aqlimni taniganimdan beri zikr aytaman nima ish qilsam qadam bosaman yuraman o'tiraman turaman ish qilaman uxlayman boshqa nima qilsam faqat zikr aytaman buni foydasi bo'ldimi sizga albatta bo'ldi nima allohdan so'ragan bo'lsam hammasi bo'ldi nima so'ragan qo'limni ko'tarib nima so'rasam hammasi bo'ldi faqat bitta qoldi shu ubog'dodda imom ahmad degan bir buyuk odam bor ekan o'shani ko'rishni so'raganman duo qilib bir ko'rsatsang ollohim bir uchrashtirsang deganman shu qoldi shu Şu duom hali amalga oshmadi deganda de, imom ahmad aytgan ekanki o'sha duoingiz zikrlaringiz imom ahmadni oyog'idan sudrab og'zizga olib tashadigan Mana shu formula. Baxtli bo'lishdi, halovatli bo'lishdi. Formulasi mana shu bo'ladi. Bo'lmagan narsa o kitaplar. Yolg'on ya'ni.